Assalomu alaykum azizlar, yaxshimisizlar? Bugungi darsimiz biznesga qaratilgan bo'ladi. Ya'ni bizga shunaqa savol yo'llashgan: nima uchun oylik daromadim kam? Bilasizmi? Va bu holat aksariyat xodimlarda uchrayotgan holat. Ya'ni davlat ishida ishlayotgan xodimlarda ham shu holat bor, xususiy tashkilotlarda ishlayotgan xodimlarda ham xuddi shu holat bor. Buni sababi nimada? Ya'ni bu yerda xodimlarda ikki xil qarash bo'ladi. Ya'ni qanaqa qarash bo'ladi? Birinchi qarash, ular aytishadiki, qachonki bizni oyligimizni ko'tarishadi, ular kutishadi. Va ular uchun ular o'zlari zo'r xodim, ular zo'r ishlashadi, ammo ularni rahbar qadriga yetmaydi, rahbari tushunmaydi. Biznes egasi ularni bilmaydi va bu vaziyatda ular har doim atrofdan nimadir kutishadi. Qachon davlat bizni oyligimizni ko'tarib bersa, biz shunda yaxshi ishlashimiz mumkin degan tushuncha paydo bo'ladi. Bu birinchi qarashdagi xodimlar. İkinci qarashdagi xodimlar ise mas'uliyatni bo'yniga oladi. Ya'ni ular bir narsani bilishadiki, qachonki yaxshi ishlashsa, qachonki ishlarida samara bo'lsa, shunda ularning oylik maoshlari ko'tariladi. Keling, bu vaziyatga yanada chuqurroq qaraymiz, ya'ni dekompozitsiya qilamiz-da, bo'laklarga bo'lamiz. Qaysi tur ma'noda xodim, masalan, siz qaysi tur restoranda ofitsiantsiz? Qaysi tur o'sha restoranda siz oshpazsiz, siz sartaroshsiz, siz misol uchun kimnidir qo'lda ishlayotgan dillersiz, misol uchun. Siz xullas kalom siz ishchisiz va siz xodimsiz. Biling, qachonki sizda barcha sizga berilgan vazifalarni siz rahbaringiz kutganidan-da yaxshiroq bajara olsangiz, qimmatli xodim bo'la olsangiz, qimmatli sotuv menejeri bo'la olsangiz va sizga yuklatilgan vazifalarni siz atrofdagilardan da yaxshiroq bajara olsangiz, ana o'shanda siz o'z aslingizni ko'rsata olasiz. Shunaqa gaplar borki, meni yaxshi ishlashimni bilishmaydi. Men yaxshi ishlayman, lekin men ishlamayman. Chunki ular qadriga yetmaydi, rahbarlar qadriga yetmaydi degan tushuncha bormi? Buni nimaga o'xshataman? Bamisol bu yerda tagida turgan oltinga o'xshaydi. Yoki yerda tagida turgan olmosga o'xshaydi. Sizda qobiliyat bo'lsa, siz shunaqangi zo'r bo'lsangiz, agarda buni rahbar ko'rmayotgan bo'lsa, buni o'sha tashkilotingizda o'zingiz ko'rsata olmayotgan bo'lsangiz, xuddiki siz yerda tagida turgan olmos va oltin kabidirsiz. Shuning uchun siz birinchi olishdan oldin berishni o'rganishingiz kerak bo'ladi. Berish nima? Savol tug'iladi. Xo'p, Firdavs aka, siz bu bilan nima demoqchisiz? Biz aynan nimani berishimiz kerak? Nimani tushuntirishimiz kerak? Siz xodimmisiz? Bor imkoniyatingizni ishga solishingiz kerak. Siz yuqori daromad olishingiz uchun sizda birinchi savol bo'lish kerak. Demak, meni oylik daromadim qancha bo'lish kerak? Oylik daromadim misol uchun 20 million. Oylik daromadim 20 million bo'lishi uchun men qanaqa ishlashim kerak? Qanday ishlashim kerak? Va agar siz bu savollarga javob bera olmayotgan bo'lsangiz, demak, muammo sizning shaxsiyatingiz bilan. O'zingizni ustingizda ishlashingiz kerak, o'zingizga ko'proq vaqt ajratishingiz kerak, shaxsiyatingizni kengaytirishingiz kerak, kerakli bilimlarni, kerakli ko'nikmalarni olishingiz kerak bo'ladi. Qachonki sizda kerakli bilimlar, kerakli ko'nikmalar yetarli darajada bo'lsa, siz shunda yerda tagida turgan oltinni, olmosni ko'rsatib bera olasiz. Atrofingizdagi insonlar oltin va olmosni ko'rganidan keyin esa unga kerakli qiymatni belgilashadi va kerakli mukofotni, kerakli mablag'ni to'lashadi. Bu yerda yana bir savol tug'iladi. Firdavs aka, men kerakli qobiliyatimni ko'rsatdim. Men kerakli o'zimning imkoniyatlarimni ochdim, ammo mana menga munosib bo'lgan mablag' to'lanmadi degan bir savol turadi. Bu savolga javob juda oddiy. Demak, sizni qadrlashmayotgan joydasiz. Oltin ham bu metal. Hamma metallar kabi sizga ham oltinga ham shu narx to'lanadigan bo'lsa, demak, sizni joyingiz bu metallar orasida emas. Sizni joyingiz sizni qadriga yetadigan insonlar oldida bo'ladi. Shuning uchun bu vaziyatlarni bilishingiz kerak va bir narsani e'tiborga olishingiz kerakki, siz yuqori daromad olishingiz uchun, siz ko'proq o'sha xavfsiz, moliyaviy xavfsiz bo'lishingiz uchun birinchi o'rinda siz butun e'tiboringizni tashqi omilga emas, aksincha aqlingizga sarflashingiz kerak. Qimmatli xodim bo'lish uchun qimmatli bilimlarni olishingiz kerak. Qimmatli bilimlar uchun vaqtingizni, kuchingizni, mashaqqatingizni sarflay olishingiz kerak. Ana o'shanda natijalar bo'ladi.
Yukarıda bergan ma'lumotlarimiz sizga foydali bo'lgan bo'lsa, shunchaki izohlarda fikrlaringizni yozib qoldiring. Ahamiyati yo'q qanaqa fikr qoldirishingizni. Shunchaki yozib qoldiring. Va bu videoni ko'rishi kerak bo'lgan do'stingiz, akangiz, ukangiz, tanishingiz, qanaqadir qarindoshingiz va ular ham o'zlaridagi oltinlik sifatlarini, brillantlik sifatlarini rivojlantirishlari uchun bu videoni ularga ham shunchaki ulashib qo'yishni unutmang. Va unutmang ki, sizda har qancha va juda ham ko'plab kuchli qobiliyatlari bor, shunchaki buni yarata olishingiz kerak. Ana o'shanda natija zo'r bo'ladi. Muhimi emas siz hozir qanaqa ahvoldasiz, qanaqa holatdasiz. Muhimi siz qayerga borishni istaysiz. Qayerga borish istagi bor sizda va bu sizga juda ham kuchli motivatsiya bo'lish kerak. Kuchli motivatsiyani olish uchun bu motivatsiya ichkaridan bo'lish kerak. Va albatta bu ma'lumotlarga keyinchalik to'xtalamiz. Sog' va salomat bo'ling. Albatta biz bor yo'g'i sizdan ikkita talab qo'ydik, taklif qildik, ya'ni iltimos qildik. Kommentariyada izohlaringizni qoldiring, reaksiya bildiring. Ikkinchisi esa siz tanishlaringizga ushbu videoni ulashing. Sog' va salomat bo'ling. Savollaringizni yozib qoldirsangiz, shaxsan o'zim savollaringizni o'qib turib, eng muhim bo'lgan, manfaatli bo'lgan savollarga javob qoldiraman. Sog' bo'ling.